Adam kuchli bo'lish kerak, chiqish inson yengilmay, yengilmay sotib oramizda qolgan. Qiyin bo'ldi de kurashish to'g'risi, juda qiyin bo'ldi. Ko'nglim qolib ketdi to'g'risi, juda ko'nglim qolib. Chunki o'sha aloqasi yo'q odamni egallab oldi deb san'at yomon egallab olishdi. Agar qobiliyati baho beriladigan bo'lsa, o'tgan kunlar filmi kabi durdona asarlar hozir ham bo'larmi? Avvalo asarli yo'q, hozir zamonaviy asar yo'q, yaxshi asar yo'q. Eski asarlarga murojaat qilsa bo'ladi. Lekin eski asarlarga murojaat qilish uchun katta byudjet kerak bo'ladi. Katta byudjet kim beradi sizga? Hech kim bermaydi. Hech kimga qiziq emas sizni ishingiz, maqsadlaringiz. Hech qiziq emas bizani. Yurtda san'at hali beri rivojlanmaydi o'rtoqlar. Endi nima bilan shug'ullanmoqchisiz? Bitta ikkita rejalar bor, balki ketarman. Ketish rejasi ham bor. Ketish rejasi ham bor, boshqa ishlar bilan shug'ullanish rejasi ham bor. Endi qaysi biri tortib ketsa, balki o'shani qilarmiz. Kinoni men ham sog'indim, kino yo'q-ku. Anvar Bo'riyev yozyaptilar mana. Yo'q-ku kino. Yangilik olib kiring. Ichishga oson, lekin kelin Koreyaga boraman, shu Koreyaga boraman. Rostdan aytaman, o'qimoqchiman, yaqinda o'qish boshlaganman. Boshqadan boshqa umuman boshqa kasbni o'qishni boshlaganman. Musiqa juda chiroyli, juda yaxshi qo'shiq, eski shahar jasmini yangi qo'shig'i. Men ketaman seni bilan qoningdek. Musiqa qarab ko'rsatuvini ham mana o'tdi, bu deyishdi, naqilishdi, naqilishdi, shu bilan mana shunday ko'rsatuv ham yopilib ketdi. Balki qachondir shu prime efirga kirib, sizlar bilan aktyor sifatida xayrlashishga to'g'ri kelar balki. Ketamiz, nima qilamiz boshqa, nima qilish kerak? Boshqa sohani hozircha o'rganyapman, boshqa sohani izlayapman, darslarni boshladim. Xudo xolisi o'qishim boshlanishi kerak yaqin kunlarda, yaqin oylarda. Xudo xolisi shu karantinda tugasa, mana registratsiyalardan o'tib oldim. Boshqa kasb, boshqa hayot deb yozdim yaqinda, o'sha shu. Lekin nimaligini aytmay turaman hozircha. Kavrni davom ettiring o'rtoqlar, kavrni ko'p de sababi bilmaysizlarda. Yo'q, na bahorda ishi bir bo'ldi, boshqa bo'lib ishlamadim inson sifatida. Rahmat, jussdan salom. Nima deymiz endi, Alloh shuni chidayam tushkunlikka tushib qolsa, o'zbek kinosi siz qiziq emas. Man o'ynayotganim yo'q-u, man rol o'ynamayapmanku. Baribir rol o'ynamayapmanu. Gavrabdeysizlar, kavr bo'lmaydi, o'zi ham mansiz bo'ladi. Koreyaga borib ishlab kelasiz, balki hozir til o'rganish bilan ovoramiz. Mana ozmi ko'pmi turkchani o'rgandik, endi boshqa ingliz tilini yaxshilab mukammal o'rganamiz, yana boshqa tillarni o'rganamizda, keyin man ketaman. Hozir ishdaman, Zor TV'da o'zim xonamda o'tiraman. Hozir dublyajga kirishim kerak.
سلام سلامت بولینه من هم تبتو قوغالی اترد شاگرد قزاندن سلام چمکینتن سلام رسیه گی کترین وردلی رسیه گی بس کریه گی کنی شچیت بود وش کریه لانه ما جرخت رو مغده حالی سوزم اوخشش کتو من کرسلی سقال چاپل دده سقال لب دشنم Sanım benim Ceylan'ı Kırgızistan'dan selam Koşun devletler gibi Kimin sanat insisteyi kanakı tavşısı buradayım İmtihan numara İndime var sanat insistede de Pişir koyup da be Voleyi atıp diyor sana Başka iş kısaylaca Elçinin kızını kufra koyuyorlar. O her gün koyulu atı şekilde. Dublajımdan şunlanı. Yani fakat dublajımdan şunlanı ben bu minde orta ola. Aslan Bey bir oyun zor şarkı gelsin. Şarkı yam sağlığında adam. Şunun için aslanı yapılı orta ola. رحمت نبلج مختو وصله رحمت رحمت دیکن اوزم گه حالا جه یک معقل بوم یبت حالا بندن هم یخش بولد چونکی ازلانشت هم هم من حاضر هنشه دیگه نگه ترکیه دن کلده سیزین کنان ده کور میمز مجا برسیز چه آش منم چه یوک اکن کلویانی کناگه قیتست منم چه یوک Sotchini nima qilamiz? Menikini to'kilyapti. Taqdirga tan beramiz. Nima qilardik? Ikki taraf ektirib o'tiribdi. Erkak kishi yarashdi. Mana shunaqa qilib yuraveraman. Chopib tashlandi sotchi. Mana shunda yurish kerak. Qalay. Jiddiy bo'lib hazillashmang, ona yurtingizga o'z xohlagan ish ko'p chunki siz. Yo'q-da, o'rtoqlar, yo'q. Bo'lmayapti. Men xohlagan darajada emas. Zada. San'at. Kinoni tashaganim yo'q, kino o'zi dabdalasi chiqib ketdi. Kino yaxshi edi-da, o'ldirishdi, futbol TV-ga qaytding, xayrliki. Simpatiyasi bilan charchadi, sharqga qaytsa, san bo'lsayam, xolislik qaytardi. Hammasi xolis, hozirgi ishlayotgan sharhlovchilar unaqa demaydi. Hammasi o'zini ishini ustasi, Timbola Xayrli Hamidov bu. Hozirgi sharhlovchilarimiz orasida eng zo'rlaridan bittasi. Ikkita bo'lsa bittasi shu inson. Oynani boqish kerak deng kanishni. Kayfiyatingizni ko'taringlik. Harakat qiling ko'tarishga san'atni. Shuncha harakat qildim o'rtoqlar. Bo'lmadi. David Luiz haqida o'ldirib qo'yaman u bolani.